Demokratman deysiz, bir anaqısı musulmanman deysiz, endi tushunman, tushunmayaptilar manimcha. Endi mana yana bitta o'sha bizani juda ham bilimsiz qilishdi oxirgi yillarda. Ba'zi bir guruhlar o'zini siyosiy rejalarini amalga oshirish uchun deb ko'p gapiraman. Bizani bitta aybimiz bor. Buni ham aytib o'tib ketaman. Qanaqa aybimiz? Aybimiz shuki, kimdandir, kim bo'lishidan qat'iy nazar, man bo'ling, man boshqa birovdan eshitdik, yo mani gapimni eshitdinglik. Eshitgan gapimizni hech bir zamon eshitganday qabul qilish kerak emas. Nima demoqchi ekan? Bu tushunishimiz kerak. Qaraylik. Mani fikrim qanaqa? Man demokratman, to'g'ri. Demokratman hisoblayman o'zimni, chunki Allohga xizmat qilolayman deb o'ylamayman, chunki unaqa mani chuqur tushuncham yo'q. Man o'zimni farzlarimni bilaman. Man Alloh uchun, xalqni taraqqiyoti, baxt saodati uchun xizmat qilmoqchi bo'lgan bir insonman. Lekin shu bilan birga demokratiyani qaysiki musulmonligimizga qusur yetkazadigan taraflariga mutlaqo qarshi turaman. Uni hozirdan ochib o'taman. Buni qaysi demokratiyani muhofaza qiladigan davlat mani siyosiy yo'limga qarshilik qilsa hozirdan qovursin bemalol. Chunki qaysiki demokratiyani, qaysiki bu davlatni rivoji uchun foydasi tegadigan bo'lsa, man uni tarafdori bo'laman. Shu ma'noda yo'l. Ya'ni bir musulmonona demokratik tuzum yaratish. Chunki bizani davlatimizda har xil insonlar yashaydi, har xil dindagi insonlar, har xil fikrlovchi insonlar, ularni o'zimizdan bezdirmasdan o'zimizni tutgan yo'limizni to'g'riligini yillar davomida isbotlab, boshqaruvga kesib, davomida isbotlab, ularni to'g'ri yo'lga zahadni sop ketishi ham rejalash kerak. Chunki birdan hozirgi kunda masalan mamurli qilib masalan to'g'rilab ham bo'lmaydi. Chunki har kim har xil shaklda qotgan, har xil muhitda katta bo'lgan insonlar. Assalomu alaykum, Jahongir aka, yaxshimisiz? Vaalaykum assalom, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Yaxshimi aka, charchayapsizmi? Rahmat. Akajon, mana shu Xidir Nazar akani hammamiz poddержка qilib shu darsni davom ettirsalar qanday bo'ladi akajon? Ajoyib bo'ladi. Hozir hamma mana bu lider qidir anov qilamizku, hozir lider bo'lish kerak, kimdir u deyapmiz. Shu kishini poddержка qila olsak qanday bo'ladi? Akansa. Man jonim bilan, man bitta o'zim qatgadir ajralib chiqolmayman. Agar shunisi foydali bo'lsa, shuni qilamiz. Qolganlarni fikri qanday ekan deymanda. Domlalarni oilaviy hozirgi muammolaridan xabaringiz bormi, Boyka? Dannesh vaqtga yetib kelsin, 2 oymi, 3 oymi, 6 oydan keyinmi, qachonki o'zi chiqib e'lon beradi, mana har safar qatnashmoqchi bo'lsa aytadi-ku, videolar qiladi. Ana shu vaqtni kutaylik. Xo'pmi? Boshqa savolingiz yo'qmi? Yo'q. Jahongir aka, yana qisqa savol bor edi. Siyosatdan dinni bog'liqligi bormi? Masalan, siyosatdan din bog'liq bo'lsa, bu denominatsiya, organizatsiya bilmaydimi? Juma namozlarga bizaga amal bir xil bo'libdi. O'sha din bilan siyosat birga emasmi o'shani so'ramoqchi edim. Endi aslida Islom dini eng buyuk siyosat aslida. Chunki Alloh o'sha Qur'oni Karimda biz o'zi qanaqa yashashsa to'g'ri bo'lishini o'zi aytib qo'yibdi aslida. Lekin hayot o'zgarib ketdi. Bu narsaga sekin sekin kirib borish kerak bu. Hali yetishadi-yu, yetilgan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ham aytganlar deb eshitganmiz. Mani o'zim hujjatim yo'g'u. Baribir bir kuni kelib to'g'ri boshqaruv ro'yobga chiqadi deyilgan joylari ham bor deyishadi endi. Man bilmadim, biz unaqa bo'la olamizmi, yo'qmi? Lekin mani tushunishimcha hozir o'zimni o'ylagan fikrim man uchun to'g'ri. Tushunasizmi? Siyosatda bizani siyosatimizda, bizni yuritgan siyosatda ham musulmon o'laroq Islom dini obязательный rol o'ynaydi, chunki biz dindan ko'p narsa o'rganamiz. To'g'rilikni o'rganamiz. Din bizga Assalomu alaykum, joyladan Jahongir aka. din javob beradi bizga. Birodarlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Jahongir aka, bu masalani, bu kredit masalasini aytyapman-da. Bu kredit degan masala, hozir bitta o'zim o'rtog'im shunday,
boshinda aytdim, bu bular nelerdi siyosatni ko'ryaptida, ozgina siyosatdan xabari bor. Endi kreditga narsa olib qo'ydi, bu yo'ldan qaytdi. Qarangda, bular shunaqangi tez qaytyaptiki, kirib haqni ko'rdi, haqni ko'rgandan keyin shuni bir kredit haqida bir ajoyib bir ma'ruza qilib bersangiz, ular kreditni oladida, deydi, qo'y deydi, aralashma bu nimaga, tinch yuray deb qo'yadida. Bu ishonch shu yerdan yo'qoladi deymanda bular. O'shaning uchun kredit olganlar bu harom qildi-yu Alloh uni. Harabona. O'shani sizda bilimsizlik uchun ham kredit olganda. Biladiganlar ham olib yotibdi-da, aka. Shu yoshlarga shuni tushuntirish kerak-da. Shu oman. Mana shunda, mana shunday, sen ertaga mana shunda bo'lsa, sen kredit olding, sen mabodo o'sha odam shu muxolifatga qo'shilib qolsa, ertaga qaytib ham qoladilar-da bular. Hojakalar, qorakalar ham olyapti kreditni. Olishga o'chirib navbatda ham turishibdi. Ana bu bizning bizani degan davlatlarni boshqarish sistemasidagi kredit yaratilishi bu hech qachon boshqa bir masalalarda ham xalqqa foydasi tegmaganidek, kredit ham hech bir zamonda bu Yevropa davlatlariga o'xshab yo boshqa bir xalqini foydasi uchun siyosat yuritayotgan davlatlarga o'xshab xalqqa foydasi uchun o'ylab topilgan narsa emas. Chunki bu narsa birinchidan xalqqa qarzdor bo'lishini, bu narsadan qarzdor bo'lib yuraverishini kredit berayotgan ekonomistlar juda yaxshi biladi. Bu hisobga olingan va bu xalq qarzdor bo'lib nima bilandir ovora bo'lib, o'zi bilan o'zi vayron bo'lib yuraverishi uchun yaratilgan sistema. Asosan bizani boshqaruvga o'xshagan davlatlarda. Chunki kredit foizlari juda yuqori. Tasavvur qilib bo'lmas darajada. Buni kreditni olayotganlar hech qachon to'lay olishini hisobini olib olmaydi. Umid bilan oladi, tavakkal qilib oladi. Lekin oxir oqibatda sistema hali brak bo'lgani uchun bu kreditlar ham vaqtida to'lanishiga juda katta ta'sir qiladi. O'shaning uchun bu narsalar bizani foydamiz uchun emas, hukumatni foydasi uchun o'ylab topilgan narsalar. Endi uni qanchalik harom emasligini hammamiz o'zimizcha tushunamiz. Masalasi yana bitta gap bor Jahongir aka. Masalan, kam ta'minlanganlar uchun uy berildi. Ularga pul yo'q, kamroq pul berib bo'ldi. Uni qanchadir to'lash kerak. O'sha masalan 180 millionga bo'lindi uy. O'shani bora-bora o'zi 520 millionga chiqib ketdi o'sha. Uch balajot bo'lib ketdi. Lekin uni to'layolmaydi o'sha xalq. Kam ta'minlangan uyni qurildi o'sha. Lekin u tashlab ketadi, majbur bo'ladi. Buni foydasi qilibdimi bu deyman. Hukumat. Narsalar hammasi rejalab qilingan, xalq to'la olmasligi mutlaqo aniq narsa, uni biladi uni kredit berayotganlar va kredit berayotganlarga yo'qotadigan narsasi yo'q. Aslida men bir narsaga hayron bo'laman. Kredit berishga pul bor, lekin xalqqa pul yo'q. Bu narsani o'zi xalq huquqi, buni bizani davlatda to'g'ri siyosat yuritilib, har birta faoliyat yuritayotgan mehnatkash o'zini asl haqqini olib yashaganida bu narsalarga umuman o'zi anaqa yo'q, zarurat yo'q. Bo'lgan taqdirda ham kimdir tadbirkorlik qilmoqchi bo'lsa, u tadbirkorlikdan davlatga foyda bo'lishi uchun hukumat unga shart-sharoit yaratib berish kerak. Davlatga foyda bo'lishini o'ylamayapti-da birov, faqat o'ziga foyda bo'lishini o'ylayapti. O'shaning uchun kreditli berish yo'llari o'sha rivojlangan davlatdagi bo'lishi kerak berilgan taqdirda. Huquqini talab qilmasligini mutlaqo bilgandan keyin xohlagan shaklida, xohlagan foizda, xohlagan paytda qimmatlatib qo'yib faoliyat yuritaveradi hukumat. Jahongir aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sizning savollaringiz. Oke, hozir savol bordi. Mana kelajakda baribir saylov bo'ladi. Saylovlarda kimlarni ko'ramiz deb o'ylaymiz? Yana o'sha boyagi aytgandek o'sha eski partiyalar yoki qanaqadir yangi nomzodlar bo'lgan taqdirda Shavkat Mirziyoyev hozirgi prezidentimiz
o'zlar nomzodlarini qo'yadilar deb o'ylaysizmi yo qo'ymaydilar deb o'ylaysizmi? Sababi tobora norozilikchilik ko'paygan masalanda. Agar qo'ygan taqdirlarda mana Alisher Qodirov ham nomzodini qo'yib ovozi ko'proq yig'ilgan vaqtda o'zlari kakanaqa pozitsiyalarini tushirish uchunmi bilmayman, o'ylab topilgan gapga o'xshatdimda u narsani patent masalasi bo'yicha. Chunki ham masalan prezident chiqib har xil joylarga borib tashabbuslar qilib yurgan vaqtda bitta inson o'zini o'zi yomon ko'rsatgandek bo'lib qoldida, ularga hech qanaqa imkoniyat ham berilmadi. Bir ani kambag'allik uyiga borib mana bu forumi nomidan mana bu uy mana bunaqa qildi, faqat konsertlaru mana shunaqa narsalarni qo'yib yurishdida. Endi nazorat kuchli bo'lgan, kuchaygan sarin hukumat ham baribir majbur bo'ladi har xil o'yinlarni qilishga. Endi mani bir hujjatim yo'q ularni qilgan ishini ta'riflashga, baribir o'sha siz aytgandek o'zlisini o'yiniga o'xshadi, ya'ni demokratiyani ko'rsatishlari bo'ldi deb o'yladim man ham. O'shaning uchun keyingi saylovlarda Mirziyoyev bo'ladimi yo'qmi degan savolingizga, endi Mirziyoyev bo'ladimi bo'lmaydimi uni endi qismat ko'rsatadi, lekin baribir Mirziyoyev ham fuqaro o'laroq balki o'sha paytda konstitutsiyani yana uchinchi marta ham prezident bo'lishga haqli qilib ko'rsatishsa, xalqimiz ham bunga e'tibor qilmasa haqli bo'ladi. Zotan konstitutsiyada agar ikki martadan ko'p mumkin bo'lmasa qo'yish kerak emas bo'ladi, lekin manimcha konstitutsiyaga hech kim quloq solmaydi, qolaversa hukumat. Endi xalqni o'zgarishiga bog'liq, agar xalq o'zgarib ungacha boshqa bir hukumat o'zgarishga harakat majbur bo'lsa, harakatga o'qimaydi majbur bo'lsa, balki bizga o'xshagan siyosiy faollar ham ko'rinib qolar, endi uni vaqt ko'rsatadi.